Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz. Assalomu alaykum qadrli muxlislarimiz. Barchangizni bugun soat 21:30 da Sevimli telekanalida bo'lib o'tadigan jonli tarzdagi to'g'ridan-to'g'ri onlayn konsertimizga chorlab qolamiz. Va yana bir yangilik. Endi siz o'z savollaringizni ijtimoiy tarmoqlar orqali bemalol yo'llashingiz mumkin. Biz esa qo'ldan kelgancha ularga javob berishga harakat qilamiz. Muhimi siz uyda o'tiring, biz esa siz uchun xizmat qilamiz. Eng hit qo'shiqlarimiz bugun sizlar uchun jaranglaydi. Birga kurashamiz, birga yengamiz. Sevimli telekanalda didorlashguncha, sevimlilar.